Assalomu alaykum. Alp Motors'da YouTube kuzatuvchilari, seshanba tongi hammalaringga xayrli va barakotli bo'lsin. Akalar, showroomimiz to'la, hamma assortimentdan bor. 900 kilo, mana 1 tonna, mana bunisi ham 1 tonna военный rangda, juda chiroyli. 1,5 tonna, 2 tonna, 3 tonna, 3,5 tonna, barcha nimalardan bor, assortimentlardan. Yana bitta tavsiya, oxirigacha ko'ring, sizga manfaatli bo'ladi. Mana misol tariqasida, mana 3 tonnalik qo'sh balon samosval variantda, yukini o'zi ag'darib to'kadi. 250 kubali original Zongshin motorlarda. Akalar, bitta рабочий лобовой ham 5000 6000 dollarda ikkita keladi mana shunda. Yoki o'sha bir 3-4 ming dollaringiz cho'ntagingizda qoladi. O'sha лобовой ni 3 barobar ortiq yukini ko'taradi mana shu. Yoki mana 2 tonnali 200 kubli original Zongshin motorda, bu yakka balon bo'ladi, samosval. Mana shundan olib qo'ysangiz ham tirikchilik uchun juda zo'r variant. 2 tonnali, ikkita лобовой ni yukini ko'tarib, bitta o'zi olib ketib, kamiga qo'lingiz tekkizmaysiz, yukini o'zi ag'darib to'kadi. Bular variantlar juda ko'p. Mana bu yerda mana 3,5 tonnaligi bor. Gigant. Bitta Zilni yukini oladi adashmasam. Zil bo'lmasa ham Gazelni yukini oladi. Qo'sh balon, bu ham samosval. Ana shular tirikchilik uchun juda zo'r, pul topar. Zo'r mashinalar mana shular, mana texnikalar, kvadrotsikllarimiz ham bor. Kvadrotsikllarimiz xudo xohlasa 2-3 kunda to'rga to'r oldi arqa tortadigan уже konvertda chiqadi sotuvga. Kuzatib tursalaring. Kerak, iltimoskin like, подписка bosib qo'yinglar. Mehnat qilyapmiz, shu ko'pchilik ko'rishiga manfaatli bo'ladi. Like bosib tursalaring. Kim bu akalar, to'g'ridan to'g'ri zavodda, hech qanaqangi o'rtadagi magazin emas. To'g'ridan to'g'ri mana zavodda ichiga kirib boramiz. Mahsulotlar chiqyapti. Faqat kunda YouTube'ga video olishga vaqtimiz fizически yetmay qolyapti. Savdolarimiz Xudoga shukr yaxshi. Instagramda qisqa-qisqa qo'yib boryapmiz. Kimga qanaqangi mahsulotlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Mana bunday tritsikllarimiz ham sotuvda bor va o'sha mashhur raksha, Hindiston rakshalari eshikli varianti, skuterlar 5 tali, 6 tali akkumulyatorli. Telefon qilaverasizlar bemalol.